Yomon sekin og'zidan qo'yar. To'xta, inonmas. Baqaga. Tishi bo'ladimi buni? Ha? Ha, tishi bo'ladi sekinroq. Aslida bitta yengil ko'rsatib yuborku. Uy. Birodarlar, sizlar ilonbosh. Jinnixona bu. Sekin hech tushirib yubormagin, bir narsada usha. Maykani yetishtirib usha, sen ham mayli edi. Hozir o'taman. Nima deysiz? Нормальный. Eplab chiqalasanmi? Sekinroq, sekinroq. Uy. Maza qilib yuboryapman u bolaga. Sekin, sekin, sekin. Yayrab yuborish kerak-ku. Uy, bile. Bitta rasmga tushib endi. To'xtatdi. Oh. Maza qilib yuborgan, otxonaga chiqdi.